Mana bugün Yangibozor tumani hokimi O'ktam Qo'chqorov Qurbonovning xalqqa murojaatini tingladik. Bu yerda deputatlar, tuman faollari ishtirok qildilar. Tuman hokimi O'ktam Qo'chqorov o'z murojaatida 2020 yilda qilingan ishlar, 21 yilda qilinishi kerak bo'lgan rejalarni o'rtoqlashdi. Men bir narsadan deputat sifatida ham, bir faol sifatida bir narsadan xursand bo'ldim. Murojaatda xalq davlat idoralariga emas, davlat idoralari xalqqa xizmat qilish kerak degan hurmatli prezidentimizning fikri qizil ip bo'lib o'tdi. Bu yerda yil davomida xalqqa qilingan ishlar batafsil yoritildi, jumladan ko'p yillardan beri qilinmay kelayotgan aholini toza ichimlik suv bilan ta'minlash bu yil juda yaxshilandi. 80 kilometrga yaqin yangidan toza ichimlik suv tarmog'i tortildi. Yangidan bolalar bog'chalari, maktab ta'lim tashkiloti muassasalari barpo qilindi. Bu ham ko'rsatkich 70%dan oshib ketdi. Keyingi yana bir asosiy fikrlardan biri shu bo'ldiki, tumanimizda ichki yo'llar ahvol juda yomon. Asosiy yo'llarning ko'pchiligi tuproq yo'llar. Mavjud tuproq yo'llarga bu yil katta miqdorda yangidan tosh tashaldi, shag'al tashlandi. Bu bilan aholining manfaati ko'zlanib, ko'pgina ishlar qilindi. O'ylaymanki, 2021 yilda bu yil qilingan ishlar davom qildirilib, bundan ham ko'proq natijalarga erishiladi.